Beraman hammasi. Pulda ishlasin, mol arzon bo'lgan. Mol ko'p bozorda. Xudo xohlasa ko'p Ancha bugun. tushgan. Narx-navo. Moskvada Shakir, Bike degan akalar bor. Hammasiga katta salom. Ya, rahmat. Yo'nalsin, bulardan molni olsin. Bozor Shunday bo'lsin. shunchalar tushganku, ancha tushgan. Avvalgi narxlarga qaraganda ancha tushgan. Hammani barakasini bersin, ha. 88 larga ham katta salom. Ya, rahmat aka, charchamang. Boshqidiqdansiz. Ha, Boshqidiqdan. Salomat bo'ling aka, charchamang. Ishlaringizga omad. Ancha arzon bo'ldi endi, mollar ko'p. Ha, arzonchilik bo'lsin, xudo Arzonchilik xohlasa. bo'lsin, ha, nima bo'lsa ham. Aha, rahmat aka, charchamang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, hurmatli vatandoshlar, xudo xohlasa bugun Samarqand viloyati Nurobod, ya'ni o'zimizni Nagorniy Nurbuloq shaharchamizni Chorva bozoridamiz. Bugun sanamiz 10-iyul, hafta kuniga juma. Barchalingizni kirib kelgan yana bir bor juma ayyomlar bilan tabriklaymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, ha, video boshidan aktiv bo'lamiz. Albatta layklarni ayamaymiz, layklarni bosaveramiz. Xudo xohlasa videolarni sizlar uchun taqdim etib boramiz. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Bugun Samarqand Nurobod, Nagorniy Nurbuloq bozoridamiz, do'stlar. Hammalaringizga omad, yaxshi kayfiyatda videolarni boshladik. Ona bola sigirlardan bolasi novvoschi ekan. 4-bolasi. Suti ham ancha bormi deyman? Ha, 10 litrdan ziyod deyilyapti mana. So'skalari ham katta-katta ekanda. Nechi pul deyapmiz buni? 38 deyapman, 31 so'rayapti. 31 million so'rayapti. Aha. Mana 38 million aytilishi, 31 million so'rab turibdi ekan akalar. 10 tadan ziyod suti ham bor deyilyapti. Qayerda mol edi? Ha, Favoratdan, o'zimizdan. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Aha. Ha, egasi ancha. Bundan tashqari yana bor? Yo'q, yo'q. Dilshodga mandirdi mol. Mana do'stlar, 31 million xudo xohlasa so'ralyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bir tug'ganlaridan bolasi novvoschi ekan. Suti ham yaxshigina bor akalar. Bu sotilgandi 31,5 millionga, 31 million 500 ga sotilgandi, xudo xohlasa. Yana savdo bo'lyapti akalar, mana. Mana. Va so'rayapsizmi buni? Nechi pul? 33 million 200. 33 million 200, mana do'stlar. Mana 33 million 200 ga so'rab turibdi. Birinchi bolasi novvoschi ekan. Sutlari ham anchagina bor, ranglari mana. Yaxshi. Bola sigirlardan yana davom etamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, uch tug'ganlardan. Ikkovniki ham uchinchi, ha? Bolachalar mana. Bu kichimi deyman? Ikkalasi ham u kichik ekan mana. Sutlari ham ancha bor ekan, ha? Sakkiztadan bor. Sakkiztadan? Bor, sakkiztasiga javob. Ha. 10 litrgacha beradi, lekin sakkiztasiga javob, ha? Qayerda mollar bular? Qayerda mollar, baba? Ha? Ha, Pazdorg'on Jez qishlog'idan. Hurmatli do'stlar, nechi puldan deyapsiz ha bular? Nechi puldan deyapsiz? 35 million deb turibmiz. 35 dan. Kelishtiramiz. Ha, bozor so'radi, ha? Nechi puldan so'rayapti bozor? Bozor 32, 33 shunday. Ha, qaysi birini endi? Bonusini 32, 32, 33 ta. Bular Bu 31, 30. 30, 31 million so'ralyapti ekan, ko'rib bahosini beraverasizlar do'stlar mana. Pazdarg'omdan ekan. Mana bolali sigirlardan. Rahmat, charchamang. Baraka bo'lganlardan, hurmatli kuzatuvchilar, mana sotilganlardan sutlari ham anchagina bor. Nurobod Ulusdan. 28 millionga akalar mana shu sigir sotildi. 28 million. Mana bolachasi. Bolasi nima? E, g'unajincha. Bolasi g'unajincha, ikkinchi bolasi, ha, xudo xohlasa. 28 million hammaga nasib qilsin. Qancha suti bor buni? 8 litr suti bor. Ha, 8 litr, 8 litr sutiga berilgan do'stlar. Mana xudo xohlasa. Ha, anchagina suti bor. Xudo xohlasa hammalaringizga nasib qilsin akalar. Layklarni ayamaymiz xudo xohlasa. Ha. Tomoqdan qarasa beraveradi. Qarang, nomerlar qoldirib qo'yay, ha. Nomerlar qoldiramiz. Bundan tashqari yana bir 95lik 002 22 98. Bir tug'gan bolasiklardan bor, yosh sigirlardan. Xohlasa aloqaga chiqaverasiz, Nurobod Ulusdan akalar, do'stlar. Gazini bosaveramiz. Yana bolali sigirlardan do'stlar, mana xudo xohlasa bolasi kattagan ekan. 45 million aytilyapti do'stlar, uch tug'ganlardan. Mana bolasi Onajincha, 3-bolasi. Yana bo'g'oz ha bu? Necha oylik bo'g'oz endi bu? 2 oylik? Aha, 45 million mana. Bolasi bor, katta 3-bolasi, yana plus bo'g'oz do'stlar, 2 oylik. 45 million aytilyapti. Qancha so'radi bozor? Bozor 35 so'm. 35 so'radi. 35 million bozor so'rab turibdi akalar, mana. 35 million hozircha berilmayapti. Bolasi qancha? Bir tug'anlardan. 23 deyapti so'raydi. 23 million kami bor a? Bozor qancha qildi? 21,5. 21,5 million bozor so'ragan. Do'stlar, 21 million 500 ga berilmayapti. Qayerda ma'lum? 4 litr suti bor ekan. Ha. Juma? Bozor ham jumada, ha? Ha, 4 litr suti ham bor ekan. 21 million 500 ga berilmayapti, qaytarib o'taman. Necha pul deyapmiz? 25 dedik. 25 million, 22 million so'rab turibdi, ha? 20 ham so'radi? 20 so'radi, ha. Nechta tug'an dedikmi? 3 tug'an, ha, qisir ekan mana. Yakka mollardan do'stlar, 3 tug'an qisir mollardan. 20 milliongacha so'ralgan, berilmagan. Mana ko'rib bahosini beraverasiz. Xudo xolasa kelishtirib beramiz deyapti. 25 million kami bor akalar. Yakka mollardan. Birinchi qoringa bo'g'ozda. Necha oylik? 3 oylik bo'g'oz birinchi qoringa do'stlar, xudo xolasa savdo bo'lib turibdi. Prosta egalari tusha olmadi. Necha pul deyapmiz o'zimiz? 25. Bozor qancha so'rab turibdi? 15 million hozircha so'ralyapti mana do'stlar. Chiroyli mollardan birinchi qoringa bo'g'ozlardi. 15 million so'ralyapti akalar. Mana 25 million egalardan aytilyapti. Mana mana mana. Savdo bo'lib turibdi, savdo. 6-bolasimi bu? 6-bolasi ekan, 10-chimi deyman? Bolasi 10-chi ekan. 18 million so'ralyapti akalar, mana. 18 millionga hozircha mana shu sigir so'ralyapti, hozircha berilmayapti. Necha pul deyapsiz? Necha pul deyapsiz? 20 dan oshsa beraman. 20 dan oshsa beraman. 18 million so'ralyapti akalar. Bolasi bunaqancha ekan. Suti ham bor akalar mana. Yaxshi, bir 4 ta 5 ta bor. 3 oylik bo'g'oz. Bir to'g'in ikkinchi qoringa bo'g'oz ekanda, to'g'risi, mana. Ranglari ham yaxshi ekan. Necha pul deyapsiz? 18 deyapman. Bozorchi. Ha? Bozor qancha so'rayapti? Bozor biri 15, biri 13,5 qilyapti. Aha. 15 dan 15,5 milliongacha so'ralyapti ekan akalar. Mana. Bir to'g'in ikkinchi qoringa 3 oylik bo'g'oz deyilyapti. Yaxshi. Sigirimiz turishlari zo'r ekan. Mana. Bir to'g'in bo'g'ozmi deyman? Qisirmi? Ha, qochgan yo'q. Bir to'g'in mana yakka mollardan yana do'stlar. Necha pul deyapsiz aka? 20 deyapmiz. Bozorchi. Bozor 16 17 qilyapti. 16 million 17 million. Mana 20 million kami bor, 16 17 million bozor so'rayapti ekan akalar. Yana yakka mollardan mana. Bugun narxlar qanday aka? Ha, qimmat emasmi? Xudo xolasa arzonchilik bo'lsin. Ha, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ha, qon. Zo'rmisiz, solisiz? Ha, qarang. Ha, hali tish buzmagan ham. 20 milliondan 40 million. Akalar mana Yangiqo'rg'on, Oqdaryo tumani Loyishdan akalarimiz tashrif buyurgan. Ikkalasi 40 million kami bor. Qancha so'rab bozor? Ha, 31 million ikki bir joyga so'ralyapti. Mana do'stlar. 31 million berilmay turibdi akalar. Hali qochmagan, hali tish buzmagan. Ajoyib mollarda mana. Yangiqo'rg'ondan akalarimiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Qanday bo'lyapti bozorlar? Ha, ha, charchamaysiz. Rahmat. Qancha so'rayapti? 13 million. 15 million egaladi, 13 million bozor so'rayapti g'unajinlardan. Ko'rib bahosini beraverasiz akalar. Xudo xolasa endi bir eshar bo'ladi bu. Bas savdo bo'lyapti. Bu savdo bo'lyapti. Savdo qilyapsizmi aka? 9 million. 9 million. G'unajinchami? Mana bu necha oylik bu? 3 oylik. 9 million so'ralyapti mana. Mana shu g'unajincha. Assalomu alaykum. Bular necha puldan deyapsiz aka? 13 dan deyapti. 13 dan, ha? Bular hali bir yashar bo'lmagan. Tamam, 3 oylik, 5 oylik. Ha, 3 oylik, 5 oylik. Bozor qancha so'rayapti? 11,5 qilyapti, 12 qilyapti. Ha, 11,5 ga 12. Mana. Xonajinlardan akalar. Kichkinasi 11,5, kattasi 12 million so'ralyapti ekan. 13,5 dan kami bor. Necha oylik bular? 4 oylik buzovchali. Yo'q. Va, 4 oylik. Ha, bozor qancha so'rayapti? 24,5. Ha, bir joyga. Bir joyga 24 million 500 so'ralib turibdi akalar. Bosh xonajinlar. Shunday yigitlarga 7 million 300. Yosh xonajincha so'ralyapti do'stlar. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Ishlar zo'r. Savdo bo'lib turibdi mana. Ha? 7 million 300 bo'ldimi? 7 million 300 ga mana baraka bo'ldi. Yosh xonajincha akalar. O'zi reklamaga chiqdi tana. Mana. Ular baraka topdi aka. 7 million 300 ga. Necha oylik bor bu? 4 oylik, 3 oylik. 4 oyliklar bor ha. Sal oshgan endi. Ha, sal oshgan bo'lmasa mana 7 million 300 ga baraka bo'ldi, barakasini bersin aka. Lekin moli yaxshi, toza mol. Ha, xudo xolasa. Chiroyli mol bo'ladi. Savdo bo'lyapti yana do'stlar, xudo xolasa. 13 million 200 mana shu xonajinchamiz so'ralyapti. Mana. Turishlari ham chiroyli ekan. Mana savdo qilyapti. 13 million 200 ga akalar. So'ralyapti, hali yoshiga yetmagan yosh xonajinchamiz. O'zingiz qancha deyasiz buni? Qancha deyasiz? 17 deyapman. 17 million. 17 million egalaridan aytilyapti. Qayerda moli bu? Qayerda moli? Qizil Quyoshniki. Nurobod Qizil Quyoshdan. Qizil Quyoshdan. Gabi gap mana. Nurobod Qizil Quyoshdan kelgan akalarimiz. Kelib qolimdan sotaman-da ketaman, ayt. Ha. Rahmat. Kelishtirib beramizmi? 13 million 200 so'ralyapti. 300 ming so'm bo'ldi. Ye, 300 bo'ldi, ha? Mana 13 million 300 mingga chiqdi. Savdo bo'lyapti yana do'stlar. Bir yashar bo'lmagan deyilyapti mana xonajinimiz. Mana. 15 million 100 ming. 15 million 100 bo'lsin bu. Mana. 15 million 100 ming so'ralyapti akalar. Bo'ylari ham yaxshigina, balandgina, ranglari qop-qora. Mana. 15 million 100 ming. O'zingiz qancha deyasiz buni? Sizga aka. 15 million 100 bo'lsa bor. 15 million 100 bo'lsa oldindan chiqdi bor, yaxshi yaxshi bor. Men qarang, gapda. Ha, meni gapimni jiring. 15 million oladigan sen. Qancha deyasiz o'zingiz buni? 15,5 toza ber deyapman, ol deyapman-da. 15,5. 15 million 100 bo'lsa toptasa bor. Yaxshi. 15,5 bering deyilyapti. 15 million 100 ming toza so'ralyapti. 5 million 200 ga chiqdi mana. Bering, bering, barakasini bersin mana. Sotildi do'stlar. Xonajinimiz hali bir yashar bo'lmagan deyilyapti. 15 million 200 ga baraka bo'lsin. Hammaga nasib qilsin. Ha, mollar yaxshi tushgan. Bozor yaxshi, xudo xolasa. Mana akalarimiz do'stlar, navoz sotyapti. Boshqidiqniki. Nurobod Boshqidiqdan. Bir yashardan oshgan deyilyapti. Bo'ylari ham 1.10 plus akalar. Nechi pul deyapmiz endi buni? 23 million. Bozorchi. 19 million so'rayapti ekan mana akalar. Mana orqalarida. Bir yashardan oshgan 19 million bozor so'rab turibdi akalar. Bo'ylari ham mana. Bahosini beraverasizlar. 1.10 dan ziyod deyilyapti. 25 million kami bor yana navoslardan do'stlar. Mana xudo xolasa. 2 yasharlaridan. 2 yashar. Ha. Biri 20lar bo'yi chiqadi deyilyapti do'stlar. Bozor qancha so'rayapti? 20,5. 20 million 500 so'rayapti. Mana. 20 million 500 ming bozor so'rayapti ekan. 2 yasharlardan akalar. Mana do'stlar, bir yasharlardan davom etamiz. Ranglari ham zo'r ekan lekin. Mana turishlariga qaranglar. Bir yashar. Nechi pul deyapmiz buni? Bozorchi. 22 million 500 bozor so'ragan, 26 million kami bor deyilyapti mana. Do'stlar, bo'ylari 1.15 dan ziyod akalar, taxmin aytib o'tdik. 20 ga ham boradi akalar. Gap yo'q. Bir yashardan oshgan. Bu kichalardan yana davom etamiz do'stlar mana. Bir yasharlardan ko'pchilik aka-ukalarimiz so'rashadi. Bir yashardan oshgan ekan bu mana. Necha pul deyapmiz buni? 20 million deyapmiz aka. Bozorchi 18 so'radi. Aha. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 18 million bozor so'rab turibdi akalar. 20 million xudo xolasa kami bor. Ana, bo'ylari qanchalar bor endi bu? Ha? Biri o'ndan ziyod ekan. Ha? Baraka topasiz. Semental. Ha, ha. Otasi semental. Xudo xolasa baraka topadi olgan odam degan. Mana do'stlar. Hammaga nasib qilsin. 33 million kami bor, ha? Qayerda moli? Qayerdiki? Boshqidiqdan, Nurobod Boshqidiqdan. Mana akalar 2 yashar deyilyapti, Baquvvat Novos aka mana. 33 million kami bor. Bozor 24 so'radimi? Ha? 24. 24 million so'radi ekan. Ha? 24,5 so'ralyapti. Ha. 24,5 so'ralyapti ekan akalar. Bo'ylari ham yaxshi ekan akalar, bir 20 dan ziyod bu. Tak 30 ga borib qoladi nari beri. Mana baquvvat ekan. 24 million 500 bozor so'rab turibdi akalar. Sarayqo'rg'on. Sarayqo'rg'ondan akalarimiz Nurobod. Mana. Borg'och ha bu? Ha, bir yashar bo'lib qolgan. Necha pul dedingiz? 13 million deyapmiz, kami bor. 13 million kami bor. Bozor so'radimi? So'radi. Necha pul so'rayapti? 9 ham so'radi, 10 ham so'radi. 9 dan 10 milliongacha bozor so'ragan ekan akalar. Mana. Bir yashar deyilyapti, sotilyapti akalar. Bundan tashqari mana sotilganlardan ko'rsatib o'tamiz. 4-bolasi, bolasi urg'ochi ekan akalar. 37,5 millionga baraka bo'ldi akalar mana shu. Mana xudo xolasa hammalaringizga nasib qilsin. Qaytarib o'taman, 4-bolasi bu. Bolasi urg'ochi ekan. 37,5 millionga sotildi. Gap yo'q mana. Do'stlar, davom etamiz mana. Semental namosimiz bozorimizga tashrif buyurgan. O'zimizni Nagorniydan akalar. Bu bir yashar bo'lganmi? Bir yashar. Yo'q, 8 oylik. 8 oylik hali bir yashar ham bo'lmagan mana. Oylikdan o'tdi-da. Bo'ylari ham yaxshi ekan ha. Biri 10 lar chiqsa kerak. Biri 10 plus desak ham bo'lar ekan. Necha pul deyapsiz? 30 dedim, Bozorchi 22 22 million bozor so'rab turibdi. 30 million kami bor akalar. Mana xudo xolasa gap yo'q. Bugun qanday narxlar? Assalomu alaykum. Narxlar bugun satarmanga arzon bo'lyapti. Bozormanga qimmat. Aha. Mana do'stlar, xudo xolasa kami bor 30 million kami bor. Mana bir yashar do'stlar, davom etamiz. Namozchamiz. 14,5 so'rayapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 18 aytilyapti. 14 million 500 so'ralyapti. 18 million aytilyapti ekan. Mana savdo ham bo'lyapti akalar. Mana bo'ylari ham akalar. Tak. Biru tak 5 desak ham, biru 5 dan ziyod. Ko'rib bahosini beraverasiz. Hali tish buzmagan. Qo'chqorlardan davom etamiz akalar. Mana hali tish buzmagan, yoshiga yetmagan qo'zi qo'chqorlar. Necha puldan? 5 dan. 5 milliondan so'ralyaptimi? Necha pul deyapsiz o'zingiz? 8 milliondan. Mana. Yaxshi do'stlar, xudo xolasa timbachalari yaxshi ekan. 5 milliondan bir joyga so'ralib turibdi akalar. Mana xudo xolasa, ajoyib qo'chqorlar. Bu nechinchi bolalar bular endi? Bular 4-bola. 4-bolalar. Qo'chqorcha ha, endi bu aralashib bo'lsa kerak. Qo'chqor bitta. Ikkita qo'chqor, bir urg'ochi ekan. Mana ona bola qo'ylar. Necha puldan aka? Bularni 7 dan deyapmiz. Ha? Bozor 5,5 million. 5,5 milliondan bozor so'rayapti akalar. 7 milliondan kami bor xudo xolasa mana. Bolachalari ham bor, ona bola qo'ylardan. Mana do'stlar, 2 million 300 dan. 2 million 300 dan. Qo'chqormi bular? 3 oylik, 2 oylik, 11 ta qo'chqori bor. 11 ta qo'chqori bor. Aha. 2 oylik, 3 oylik. Bu zo'r ekan. 5 ta urg'ochisi bor. Aha, 5 ta urg'ochisi bor. Necha puldan so'rayapti? Bozor. Bozor. Bozor 2 million so'rayapti. 2 milliondan so'rayaptimi? Qayerdiki bular? Bular Ag'ronniki. Nurobod Og'irondan akalarimiz kelgan mana. Mana bu tashqarida ham bor ekan. Mana aka. Kelishtirib beramiz ha, xudo xolasa. Beramiz. Ha, mana. Nechi pul oldik aka? Mana sog'liq. 3 million 100 mingga. Bu tug'gani? Bir tug'gan ekan akalar mana. 3 million 100 mingga olinibdi, barakasini bersin. Charchamang aka. Qo'ylar narxi qanday bugun? Baland. Qo'ylar balandmi? Ha, ha, charchamang. Mana xudo xolasa yana olinganlardan. Hurmatli kuzatuvchilar, bular qo'chqormiydi? Hammasi qo'chqorchi ekan. 3 milliondan, ha? Donovoyga 3 milliondan baraka bo'pti akalar. Mana, barakasini bersin xudo xolasa. Hammaga nasib qilsin. Davom etamiz mana. Qo'zi qo'chqorlardan akalar, hali yoshga yetmagan 5-6 oyliklar bor deyilyapti. Nechi pul deyapmiz buni? Qancha so'radi? 5,5 deyapti. 5,5, ha, ha. Bozor qancha so'radi? Hozir keldik. Ha, hozir keldik. Endi sotildi. Uyda 10 ta bor. Bundan tashqari do'stlar, xudo xolasa uylarda yana bor manzil. Shu Nurbuloq mahallasi, Gulobod qishlog'i. Mana do'stlar, o'zimizni ha, Gulobod qishlog'ida xudo xolasa yana bor. Bundan tashqari 10 ta bor. Undan kattaroqlar bor. Qo'zi qo'chqor bor. Ha, qo'zi qo'chqorlar akalar, diqqat bilan nomerlar yozib qolamiz. Lokatsiyalar taylab berishadi. 95lik 95lik 777 777 52 16. 52 16. 16 raqamga telefon qilsin. Mana do'stlar. 52 16 oxiri. 52 16. Mana do'stlar, aloqa chiqaverasiz, xudo xolasa. Mana bu qo'chqordan tashqari yana qo'chqorlar bor ekan, xudo xolasa lokatsiyalar taylab berishadi. Telefon qilasizlar, borib kelishib olaverasiz. Kelishtirib beramiz deyapti xudo xolasa. 3 ta 4 ta tug'gan, sog'liq qo'yib, nech pul deyapsiz? 3,5 deyapmiz. Bozorchi. Bozor 29 so'm. 2 million 900 bozor so'rab turibdi akalar. Mana. Sog'liqlardan 3,5 million kam bor, 2 million 900 ga berilmay turibdi. Qo'chqorlardan akalar mana sotilyapti. Mana 6 oyliklar bor deyilyapti. 5 yo 6 oylik deyilyapti. Nechi puldan deyapmiz bular? 5,5 dan deyapmiz. 5,5 dan. Bozor 42 dan so'rayapmiz. Ha, 4 million 200 dan bozor so'rab turibdi ekan. Mana shu qo'chqorlarni akalar. Yosh qo'chqorlar. Qo'shsa berib yuboramiz. Yana bormi yo uyda? Olasangiz nomer qoldiramiz. Akalar nomeri qayerdiki bu? Gulobod. Ha, o'zimizda Nurobod tumani Gulobodniki. 33lik nomerlar yozamiz, 33. 323 323 15 45. 15 45 do'stlar, 33lik 323 15 45. Kelishtirib beramizmi? Rahmat, rahmat. Mana aloqa chiqaverasiz. 3 million 100 ming bozor so'ragan akalar mana. Qo'zi qo'chqorchamiz. Gabi mana turishlari ham ajoyib ekan, ranglari ham, junlari ham toza ekan. 3 million 200 kam, 3,5 million kam bor ekan. 3 million 100 ga berilmaydi. Bunisi-chi? Bu ham qo'chqorchi. Bu ham qo'chqorchi, yosh ekan bunisi. 27. Bozorchi 23 so'raydi. 2 million 300 bozor so'rab turibdi akalar. Mana. Mana bu 2 oylik bor ha? Ha, 2 oydan ziyod. 2 oydan ziyod bunisi akalar. Bunisi kichkinaroq ekan. Nechi so'raldi? 4 million, 4,5 million dedimi, nechi pul dedi? Ha, 45 dan oshib berildi. 4 milliondan? Ha, 4 million 200 berilmagan. Qo'chqor. Bunisi 2 million 50 mingga sotildi. Sotildimi? Qo'chqormi bu ham? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi ekan bunisi. 2 million 50 ga baraka bo'pti. 2 million 50 ga. Bonusi 4 million? 4 million 500 deyapti ekan, Ha. 4 million 200 qildi bermadi. 4 million 200 qildi berilmadi. 4,5 million kami bor ekan. Qo'chqorchi. Qo'chqor ekan aka. Yosh qo'chqor, qo'zi qo'chqor. Mana. Sovliqcha mana sotildi 2 million. Bu sotildi mana. Barakasini bersin. 2 million 300 dan. Bu urg'ochi ekan, bularchi? Bular qo'chqor? 2 million 700 dan bular? 27 dan, 2 million 700 dan ekan. Akalar, mana. Qaysi biri? Nech pul so'raldi? 45 ikki so'ralyaptimi? Bu qancha so'raldi? Bumi? Mana bu ikkalasi 45 so'ralyapti ekan. Endi ko'rib bahosini beraverasiz. Ko'pda akalar mana 6 million 400 dan Donovoyga. Chiroyli qo'ylar ekan, hammaga nasib qilsin. Olinganlardan mana. Olib ketishyapti akalarimiz. Yosh qo'ylar bular hali. 6 million 400 dan baraka bo'pti. 3 million 600 dan qo'chqorcha ham bo'lar endi. Mana do'stlar olinganlardan qo'zi qo'chqorlarimiz. 3 million 600 dan donoviga. Barakasini bersin olinganlardan. Qayerga ketyapti endi bu? Go'zalkent Pazarg'on tumanidan akalar mana. Gap yo'q. 3 million 600 dan olinibdi. 5 millionga mana shu qo'chqor olinibdi akalar. Mana olinganlardan ko'rsatib o'taveramiz. 5 million so'mga baraka bo'pti. Bola qancha olindi aka? Ikkovi? Nechi? Ikkovi 5 million. Ikkovi 5 million. Qo'chqorchami bular? Ikkalasi ham qo'chqor ekan mana. Qo'zi qo'chqorchalar ikkalasi 5 millionga. Barakasini bersin. Takali echkilardan hurmatli kuzatuvchilar, biri takacha, biri urg'ochi ekan mana. Ikkinchi bolalarimi bu? Birinchi bolalari. Birinchi bolalari. Nechi pul deyapmiz? 1 litr suti bor, rossiyskiy echki aka. Rossiyskiy echki. 1 litr suti ham bor. Ye, gap yo'q mana. Nechi pul deyapmiz? Buni bozor 37 so'rayapti, bermayapmiz aka. 3 million 700. 3 million 700 ga berilmayapti. 3 million 500 ga oldik. Tegiz bolasi bilan. 3 million 500 ga oldik aka. 200 ming foyda beray deyapti. Qancha so'rayapti? 3 million 700 so'rayapti. 3 million 700 so'rayapti. 3 million 500 ga oldik aka. 3 million 500 ga oldingiz. Ha, shunday. Ha, endi sotilyapti. Sotilyapti aka. Sotishga. Bozor qancha so'ragan? Buni Hozir birini so'rayapti. qo'shsa sotamiz, ha, Ha, qo'shsa 37 sotamiz. so'rayapti. Deyapman 200 ming. Nomer foyda qoldiramizmi? Qo'shsa sotamiz, ha. Yozsin 94lik. Telefon nomerlar yozamiz akalar, mana barakali echkilardan 1 litr suti ham bor deyilyapti. Ha. Olib kelib beramiz. Ha, so'raganlarga xudo xohlasa bundan tashqari yana bor, olib kelib berishadi. Nomer nechi? 94lik. 94lik. 242 242 79 94. 79 94 aloqaga chiqaverasizlar. Mana rossiyskiy echkilardan. Do'stlar, 4-bolasi deyilyapti. Bolasi mana novvozcha ekan. 25 millionga baraka bo'ldi. Barakasini bersin. Ana akalar oldidan yana ko'rsatib o'tdik. 25 millionga baraka bo'ldi. 4 tug'ganlardan. Sutlari ham yaxshigina bor ekan. Qandaysiz aka? Chotkimi? Qanday bo'lyapti bozor bugun? Bozor bugun kuchi baland narxi. Ye, ko'pchilik arzon deyapti. Ya, ya, ya. Katta mollar arzon bo'ldi lekin. Katta mol arzon. Katta mollar arzon xudo xohlasa. Mana olinganlardan qo'chqor olindi do'stlar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 6 million 750. 6 million 750 ga mana shu qo'chqorchamiz olindi. Nasllikka mana. Dumbalari ham zo'r ekan. Bu yog'i ham chotka ekanda. Hamma joyi cho'tka. Bu yog'i ham o'tdi. Ha, u yog'i ham chotka. Aylantirib yaxshilab reklama. Akalarimiz olibdi ekan. Mana do'stlar, boshlari. 6 million 750 ga. Buni demang. Xudo xohlasa hammalaringizga nasib qilsin. O'zimizni mana qarindoshlardan. Ismingiz kim edi? Ilmuratov Alisher. Ha, Ilmuratov Alisher akamiz olibdi. Bekmuradovich. Bekmuradovich. Charchamang. Talonga bitta Barakasini qo'yib bersin. qo'yaymi? Mayli, o'sha ekran orqasida qo'yib beravering. Do'stlar, mana xudo xohlasa qaytgan ekan, 20 milliondan qaytarishibdi. Mana chiroyli mol ekan akalar. Hali tug'magan, qochgan, qochmaganligi noma'lum deyilyapti. Xudo xohlasa, balkim bo'g'oz bo'lishi ham mumkin. Nechi pul deyapsiz o'zi aka buni? 25 million xudo xohlasa kam bor. Mana shu katta g'unajinimiz. Ha. Nomer qoldiramiz, ha. Nechilik? Akalar nomerlar yozamiz, xudo xohlasa. Mana shu molimiz qaytyapti. 77lik 214 33 38 aloqaga chiqaverasiz, xudo xohlasa kelishtirib beramiz, ha. Bonus qancha olibdi ekan? 25 million so'm. Ha, 25 million buni ko'rsatuvdik ekan. Mana 25 millionga bu olingandi do'stlar. 4-bolasi edi. Bolasi novvozcha edi mana. Qayta ko'rsatib o'tyapmiz yana. Hurmatli kuzatuvchilar, bozordan chiqdik, Chorva bozoridan. Xudo xohlasa mana somonlarni ham narxlarini aytib o'tib ketamiz. Akalar, layklarni bosaveramiz. Ko'pchilik akalarimiz layk bosmay tomosha qilyapti. Rahmat, lekin layklarni ham bosib qo'yingizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Mana 17 mingdan aytilyapti. Lalimi mayda somon ekanda do'stlar, mana. Bu poxoli ajralib pirs qilinmagan bu. Maydasi bilan qo'shib pirslangan. 17 mingdan aytilyapti. Kami ham bor. Ha, kami bor, kelishamiz. Elimizdan telefon qilsa, Kelishtirib beramiz. kelishtirib beramiz. Aha. Nomerlar nechi edi? Nomerlar 90lik, 90lik 101 101 64 00. 64 00 aloqaga chiqaveramiz. Biydalar bormi? Bida ham bor, ha, u yoqda-da. U qolmabdi deyapti-da. Qolmadi endi. O'zingizda yo'qmi? Ketibdi, ha, o'zimdan qolmadi. Menda ham qolmadi, ha, u yoqda bida bor. Bu yoqda sotildi do'stlar. Biyda sotilib ketdi. Mana yaqinroq ko'rsatamiz. 35 mingdan sotilib ketdi mana. So'ragandik, boshqa qolmagan ekan. Akalar xohlaganlarga piris emas, mana maydasi bosilgani ham bor ekan. Buni 2 million aytilyapti. Bu ham mana mayda poxol aralash. Lalimi somon 2 million ekan. 90lik 101 64 00 aloqa chiqarasizlar. Pirs xohlasangiz, pirs xohlasangiz mayda somon. Xo'p, davom etamiz. Xudo xolasa mana bozorimizga tandirlarim tashrif buyurgan. Pazdarg'om tumanidan qayir? Sharob Rashidovdan. Narx qancha bo'lyapti? 270, 230, 260 aka. Mana 270, 230, 260 har xil razmer. Qizil tuproqdan bo'lgan. Tuproqlari qayerdan kelyapti? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan olib kelinadi akalar mana. Tuproqlari. Mehnati ham anchagina yaxshi bo'ladi. Narxlari kelishiladi. Aytilgan narxdan yana ham arzonroq bo'ladi. Assalomu alaykum. Dastlabki ichida. Manzilga qarab. Manzilga qarab dastlabki ham bo'laveradi. Tandirga 200% garantiya. Mana tandirga garantiyalar beriladi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Rahmat, hozir. Nomer nechi? 95lik, 95lik. 257, Nomerlar yozamiz 95lik 257 57, 57 yana 91 a? Ruslan akamizga aloqa chiqarasizlar akalar mana. 95lik 257 57 91. Aloqa chiqarasiz, xudo xolasa Ilyos kanalida kelishilgan narxlarda akalar. Charchamayapsizlarmi? Zo'rmisizlar? Sovli bug'doymi? Nechi puldan bo'lyapti? 3800. 3800. Yaxshi, rahmat. Qanday, zo'rmi? Kam bor-a? Xudo xolasa. Mana jormalachi. 4000 dan kami ham bor. Arpalar 3800 akalar. Mana bu sovlima deyman ha? Arpalar 3800, bu yoqda unlar ham bor, xudo xolasa, do'stlar. Kepaklar qancha bo'lyapti aka? Qandaysiz? Assalomu alaykum. Kepaklar. 85 mi? 90? O, o'tgan hafta 85 midi? Nomerlar nechida? 77lik. 77lik 295 36 36. Kepak qancha bo'lyapti? Ha, 70, 80, 90 minggacha bor ekan mana do'stlar. Aloqa chiqaveradi. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari va vatandoshlar. Xudo xolasa ustanovka jarayonimiz bitdi. Xo'p, buni balandligi 4 metr, eni 4,5 metr bo'lgan teraskamiz. Mokri rangda qilib berganmiz. Oynalari oq, ichiga shotlanka gullari bilan terib berganmiz. Xo'p. Bunga mana bu usilina profil qo'yib berganmiz. Mana shaltasi yo'q, qarang. Juda ham yaxshi. Zamoklarini ham originalidan, Akfanikidan qo'yib berganmiz. Mana yopilishi juda ham ajoyib darajada. Ichkariga eshiklar qo'yib berganmiz. Manakay juda ham chiroyli va sifatli yasalgan. Самое главное, mana ikkita usilina profil juda ham yaxshi ishlab turibdi. Mana yopilish.